Dasturimizni xorij sahnida ro'y berayotgan voqea hodisalar sharhi bilan davom ettiramiz. Braziliyaning sobiq prezidenti Luis Inasio Lula da Silva o'z saylovoldi dasturini ommaga taqdim etdi. Gap shundaki, u oktyabr oyida bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovida o'z nomzodini ilgari surib, amaldagi prezident bilan raqobatga kirishmoqchi. Agar u mazkur siyosiy tadbirda g'alaba qozansa, Amazonka hududini hamda mahalliy xalqlarni himoya qilish, ijtimoiy siyosat masalalari yangi hukumatning diqqat markazida bo'lishini ma'lum qilgan. Sobiq davlat rahbari saylovoldi dasturini San-Pauloda taqdim etdi. U 7 ta partiya yetakchilari bilan birgalikda Braziliya uchun harakatini shakllantirdi. Yevropaliklarning aksariyati koronavirusga qarshi emlangan bo'lishiga qaramay, kasallik hamon mintaqa aholisini xavotirga solmoqda. Covidning yangi to'lqini birinchilardan bo'lib aniqlangan Portugaliyada may oyida 800 dan ortiq kishi koronavirusdan vafot etgan bo'lsa, iyun oyining boshlarida kasallikka chalinish bilan bog'liq kuniga 30 mingta holat qayd etilgan. Fransiyada esa shu oy boshidan beri aniqlangan holatlar soni 2 barobarga ortgan. Sanitariya idoralari keksalarga yana qayta emlanishni tavsiya etmoqda. Germaniya, Italiya va Gretsiyada ham epidemiyaning yangi to'lqini qayd etilgan. Vaksinalar samaradorligining bosqichma-bosqich pasayishi, niqob taqish kabi himoya choralariga e'tibor bermaslik ham epidemiyaning avj olishiga sabab bo'lmoqda. Jo'shqin o'ynoq to'lqinlar uzra taxta bo'lagi ustida turib harakatlanayotgan surfingchini kuzatish sohil bo'yi dam olish maskanlarida oddiy bir holat. Ammo G'azo sektorida ko'p sonli qatnashchilar ishtirokidagi surfing shousi ilk bor o'tkazildi. Palestin yelkanli sport va eshkak eshish assotsiatsiyasi tomonidan tashkil etilgan ushbu o'ziga xos namoyish hududda surfingni ommalashtirishga qaratilgan.